Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Rossiyaning Spartak klubi Nijniy Novgorod safida to'p surayotgan legionerimiz Ibrohim Xalil Yo'ldoshovga qiziqish bildirmoqda. 21 yoshli chap qanot himoyachisini Moskva klubi bir necha oydan buyon kuzatib kelmoqda. Ayniqsa Nijniy Novgorod va Spartak o'rtasidagi uchrashuvda hamyurtimiz gol urgandan so'ng ularning qiziqishi yana ham ortgan. Bu mavsum O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchisi Nijniy Novgorodliklar safida 19 ta uchrashuvda maydonga tushib, bitta gol hamda bitta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Yana YouTube sahifamiz ichra ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar. Omad siz va bizni aslo tark etmasin.